Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida boshqarma shaxsiy apparati uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi o'tkazildi. Dastlab unda O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi ijro etildi. Dars davomida noverbal harakatlar va shaxs psixologiyasi mavzusida Andijon davlat universiteti psixologi falsafa fanlar bo'yicha doktor Otabek Muxtarovning ma'ruzasi tinglandi. İlmiy tadqiqotlarga ko'ra muloqotning muvaffaqiyatli va muvaffaqiyatsiz bo'lishi axborotni yetkazib berish vositalari va yo'llariga bog'liq. Axborotlar verbal, noverbal va paraverbal yo'llar orqali uzatiladi. Mutaxassislar fikricha til yagona aloqa vositasi emas. Axborotlarning 35% verbal usulda, 65% esa noverbal. Mimika, tana harakati, nazar solish, masofa saqlash, o'zini tutish, kiyinish va shuningdek paraverbal vositalar. Intonatsiya tovush so'zlashuv tezligi orqali yetkaziladi. Ma'rifat darsi davomida shu kabi ma'lumotlar hayotiy misollar orqali tahlil qilindi. Xodimlar mavzu yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan barcha savollariga atroflicha javob oldilar. Shuningdek, Andijon viloyati qon quyish markazining oliy toifali shifokori Gavhar Bakirohunova tomonidan qon topshiring va kimningdir hayotini saqlab qoling mavzusida so'z yuritildi. Unda kimlar donor bo'la olishi hamda qon topshirishning xavfsiz miqdori haqida ma'lumotlar berildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, donorlar boshqalarga qaraganda 5 yil ko'proq umr kechirishadi. Baxtsiz hodisalar, operatsiyalar chog'ida organizmning og'ir talafotlarga uchrashi ehtimoli ularda boshqalarga qaraganda kamroq bo'ladi. Chunki donor organizmi qon yo'qotishga moslashgan bo'ladi va og'ir asoratlarni ham nisbatan yengilroq o'tkazadi. Bundan tashqari donorlik aksiyasi respublikamizning barcha hududlarida o'tkazilayotganligi, fuqarolarni ko'ngilli ravishda qon topshirishlari bemor bolalarning hayotini saqlab qolishda juda muhim ekanligi. Bu esa jamiyatda insonparvarlik va mehr-oqibat g'oyalarini targ'ib qilishga qaratilganligi bilan ahamiyatli ekanligi xususida atroflicha fikr-mulohazalar bildirildi. Ma'naviyat ma'rifat darsi so'ngida O'zbekiston 24 telekanali orqali efirga uzatilgan tahlilnoma ko'rsatuvi ham shaxsiy tarkib e'tiboriga namoyish etildi.